48 ko'ydan 5 xil narsa mana. Bizning munda oltin aqatish degani munda bo'ladi juma. Oltin aqatish degani munda bo'ladi. Qo'lingizga borgandan keyin miyani ichib, ma aqatishni chiqarib, bundoq qilsangiz tushidi. Tushirib ishlatib boqing. Ma aqatishimiz yarasa, a mahsulotlarimizni ishlatsangiz bo'ladi. Biz ashta 48 ko'y pulingizning mig'zini ashta qilib beramiz sizga. Mana qaymoqdek chiqadigan may mana. Universal rang, bug'doy o'ng xonim qizlar normalda sursiz, normal aqraydigan, bikroq aqraydigan xonim qizlar jiqroq chiqarib sursiz. Mana ikki qo'limning farqi, yuzimning farqi. Mushunda pocha qatishmaymiz. 48 yuan, haqsiz, haqsiz. Anandan keyin ma tiyen jonsimi haqsiz. Mushunda holatda ma girim suyimi zar suyi haqsiz. Hamda buni sirqarda 19 ko'y 90 pong sotamiz. Ma amma biz 79 ko'y sotgan, buni maxsus sovg'a qilyaptik. Bizning ma suyimiz hamda zarlik purkimi suyimiz ha. Grim qilishdan burun chechib olasiz, grim qilib bo'lgandan keyin chechsiz, buni oltindek mushunda go'zal go'zal chiqsiz. Undan bo'lsa mush narsalarımizning hammasi 1 2 3 4 ma bir tal 5 tal narsamiz faqat 49 ko'y 90 pong. Sirqarni tanlab turib setilgan hamda ma qochmaymizni setib olsangiz ziyon tolsa palet tugsanda qilmaymiz ma. Sirqarga marhamat.